بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يسر لنا القرآن القائل في كتابه فقرأوا ما تيسر من القرآن والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه فتعلموا وقرأوا القرآن قرآن كريم نؤرين نبزجا آصان قلب قويين وقرآن دان ميسر بورغان نشأوخين دي أمر إتكان alloh subhana va taologa hamdu sanolarimiz bo'lsin sizlarning eng yaxshilaringiz qur'onni o'qib o'rganib uni boshqalarga o'rgatganingizdir qur'onni o'qib o'rganinglar deya marhamat etgan rasulimiz muhammad mustafoga durud va salovatlarimiz bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz qur'on muxlislari mana bugun valayalir 10 kechaga qasam deya nomlangan qur'on o'rgatuvchi dasturning yettinchi kunida yettinchi sonida siz bilan yana diydorlashib turibmiz buning uchun hamdu sanolar aytamiz o'tgan galgi suhbatimizda biz asosan imlo qoidalari haqida to'xtalgan edik to'garak ta alfiya vov alfiya ya mavzularida mashq mashg'ulotlar o'tkazgan edik shu paytgacha biz yagona yakka yakka yolg'iz yolg'iz so'zlarni o'qishni o'rganib keldik bugundan esa biz so'zlarni bir biriga qo'shishni vaslni o'rganamiz va vaqf vasl tushunchalari haqida to'xtalamiz shu bilan birga bugungi mavzuyimizda vaqf ibtido masalasi ayruvchi hamza bog'lovchi hamzalar mavzusida bugungi darsimizda to'xtalib o'tamiz vaqf deb to'xtashga aytiladi qiroat mobaynida to'xtab nafas olishni vaqf deyiladi shu bilan birga qiroatni tugatish uchun to'xtash ham vaqf bo'ladi lekin uni ayrish uchun ya'ni qaytib davom ettirish maqsadida to'xtash bilan birato'la bir qiroatni tugatish uchun to'xtatish to'xtashni ayrish uchun bir yo'la to'xtashni qata ya'ni kesish deb ham ta'rif etiladi lekin har ikkisi vaqf degan gapni ichiga kiradi vaqf qur'onda vaqf qoidasi har ikki holatga ham daxldor hisoblanadi ibtido degani bu boshlash ya'ni ibtido qilish degan ma'noni anglatadi ibtido deganda ham xuddi haligi so'z bir boshidan boshlash masalan avzu billahi mina shaytonir rojim bismillahi rohmanir rohim iyaka nabudu va iyaka nastain deb boshlash ham ibtido bo'ladi iyakaabu deb to'xtab yoki iyakanaabudu va nastain deb turib ihdina sarotal mustaqim deb nafasni rostlab qir'oatni boshlash ya'ni nafasdan keyin yangis yangi nafas bilan o'qishni boshlash ikkisi ham ibtido degan so'z bilan ta'rif tavsif etiladi vaqf deganda masalan iyaka nabudu jumlasida iyak deb to'xtasak yoyinki yani iyaka nabudu deb to'xtasak bu vaqf bo'ladi iyaka nabudu deb turib nabudu va iyaka deb ketsak bu haligi nafas olib davom ettirishimiz ibtido bo'ladi boshlashdan boshlagan iyaka nabudu deb boshlashimiz ham ibtido bo'ladi demak boshlashning har ikkala holatini ham ibtido deyilaveradi ha, lekin to'xtashga kelganda birato'la to'xtash bilan to'xtab davom ettirish maqsadida qilingan qiroatni farqlash uchun bira to'la to'xtab qiroatni yakunlashni qato deyiladi to'xtab davom etib ketishni esa ajratib vaqf deyiladi va aytganimizdek vaqfga doir qoidalar to'la qiroatni tugatishga ham doir hisoblanadi vaqf ibtidoni tushunib oldik demak qiroatni boshlash ibtido qiroat mobaynida to'xtash bu vaqf bo'lyapti endi ya'ni qiroatdan to'xtash vaqf bo'lyapti endi vasl degan tushuncha bor vasl bu ulash bog'lash degan ma'noni anglatadi biz shu paytgacha so'zlarni bitta bitta o'qib kelgan edik yagona yakka yolg'iz -yak yolg'iz o'qib kelganmiz endi biz so'zlarni bir biriga qo'shishni ham o'rganamiz so'zlar bir biriga qo'shilganda ayrim hodisalar yuz beradi biz vaslni o'zlashtirgandan keyin ana u e, hodisalar bilan qoidalar bilan birma bir tanishib o'tamiz demak hozir vasl qoidasini amaliy ijrosi uchun biz so'zlarni yolg'iz yolg'iz so'zlarni qo'shib jumla sifatida o'qib mashq qilamiz bismillahir rohmanir rohiym bu harflar ustidagi nutq tovushlari ustidagi mashg'ulotimizni boyitib e, sayqallaydi bismillah اياك نعبد انعمت عليهم وما لاحد لتؤمنن به ثم ليقطع قل اعوذ mana shu mashqlarni o'qiyotganimizda men atay tanaffus berib o'tyapman o'sha tanaffusda takrorlab olish mumkin men o'qiyotganda de esa demak qunt bilan eshitib turish kerak bo'ladi va berilgan tanaffusdan foydalanib takrorlab olinadi va imkon qadar eshitganingizdek talaffuz qilishga harakat qilib borasiz qul <laughs> aroaytum <-era> كذبت ثمود نبشرك بغلام فصل لربك ولي ديني لكم دينكم الم تر كيف فعل ربك فاما من ما خلق خفت موازينه قايت ألمان خفت موازينه لأملأن جهنم

على صلاتهم يحافظون اتبار بير لسمان ابو جايدة واو الفية بار تاكد الله يمس على صلاتهم يحافظون شنو انت مسدك كده واصلنين قايد chunki vaslning vasl bo'lishi shu bilanki vasl qilinayotgan kalimalar bir nafasda o'qilishi kerak masalan ala solatihim yuhafizun bo'lsa u Şunim, cün, diyeyim, vakf, vasil bo'lmaydi bu yerda vaqf qilingan bo'lib qoladi shuning uchun vaslning sharti bir nafasda o'qilishidir qur'oni karimda so'zlarni ana shunday vaqf vasl vaqf qoidalari bilan o'qish kerak Kur'an-ı Kerim'deki vakf ve vasılının ahamiyeti cüde hamkette. İnşallah vakf dersi de Allah'a ile tohtalamız. Aşiyyeten <laughs> ev Yine tekrar Aşiyyeten <olayımız. gülüyor> فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا ۖ فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا ۖ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى سلام هي حتى أنا شو دمك واصل قيد سجى دائر siz bilan birga qiladigan mashg'ulotimiz edi endi bundan keyin mustaqil mashg'ulot uchun ham xuddi ana o'sha so'zlarga o'xshash jumlalarga o'xshash aynan qur'oni karimdan olingan misollar berilgan buni har bir o'quvchi o'rganuvchi o'zi mustaqil o'qishi kerak agar qayerda qiynalib o'zlashtirishga mashaqqat bo'lib ba'zi bir so'zlarni harflarni tanishga qiynalsa oldingi mashg'ulotni bir takrorlab olinsa haligi malaka yana oshib qoladi va inshaalloh uni qilsa bo'ladi ho'p demak vaqf va vasl qoidasini qisqacha bilib oldik e, ta'kidlab aytamiz vaslda de demak nafas olmasdan bir nafasda ko'zlangan jumlalarni o'qish kerak orada nafas o'g'irlash ham e, bu yaxshi hisoblanmaydi endi juda nochor odam o'zi uchun bo'lsa uni ba'zi bir mazur jihatlari bo'lsa bordir lekin qiroat tilovat qiluvchi kishilar imkon qadar demak nafas olmasdan bir nafasda o'qishlari kerak nafas bo'linsa u joyda demak vaqf qilingan hisoblanib qoladi bugun o'rganadiganimiz muhim asosiy qoida yana hamzaga o hisoblanadi hamza undoshini boshida bir boshki biz kunlarda bosh kun darslarimizda bilib oldik uning talaffuzini uning yozuv imlosini ham bilib oldik endi hamzaga doir yana bir qoida bor u ham bo'lsa hamza unlilarga ko'makchi ko'makchi bir undosh sifatida ham ko'riladi shuning uchun undosh unlini işte. yani aytishda yoinki undoshni aytishda işte. ham aynan hamzadan foydalaniladi masalan al bo'lsa yoki ar bo'lsa aynan hamza bilan aytiladi ar an as deb aynan hamza ishga tushadi nega desa hamza mana shunga qulay keladi xuddi shuni singari hamza so'z boshida ham ba'zi ba'zi so'zlarda ba'zi bir kalimalarda so'zlarda haligi so'zning harfini o'qilishiga yordamchi bo'lib ham keladi shuning uchun hamza mana shunday yordamchi bo'lib kelgan paytda u bog'lovchi hamza hisoblanadi lekin so'zning asl o'zagidan bo'lib kelgan paytda u ayiruvchi hamza deb ataladi uning sababi shuki mana hamza so'zlarning boshida kelganda demak ikki xil holatda duch keladi ikki xil holatga duch keladi qat'iy bo'ladi va qat'iy emas ya'ni vasli bo'ladi bog'lovchi bo'ladi qat'iy hamza degani bu qat'iy doimo aniq aytiladi degani faqat so'z boshidagi hamzaga tegishli gap so'z o'rtasida bu gap yo'q so'z boshidagi bir so'zni boshlanishidagi hamza undoshi demak ikki xil xizmat bilan keladi bir bittasi ayruvchi uç. ayruvchi bo'lganda u so'zning to'liq o'zak harflardan hisoblanadi va u yozuvda hamza belgisi bilan ko'rsatiladi masalan mana ujurun ujurunda mana hamza turibdi yoki yani inna hamza bilan boshlanyapti so'z va hamza qat'iy hamza bo'lgani uchun u yozuvda hamza harfi bilan ko'rsatilyapti akbaru so'zi bu yerda ham hamza yozilgan chunki bu akbaru inna ujurundagi hamzalar doim o'qiladi doim o'qilmasligi qandoq bo'ladi deyilsa uni biz keyingi hamzaga solishtirganimizda tushunamiz lekin hamzaning yana bir turi bor u bog'lovchi vasliya hamza deyiladi bu bog'lovchi hamza so'zlar so'zlarning asl aytaylik asl o'zak tovushlari undoshdan boshlansa ana uni unli bilan boshlash kerak lekin unlining o'zi bilan so'z boshlanmaydi shunda uliga yordamchi bo'lib hamza keladi ana shunday hamzani bog'lovchi hamza deyiladi nega desa bu hamza shu so'zni o'zidan boshlab o'qilganda paydo bo'ladi lekin u so'zdan boshlamasdan uni oldingi so'zga qo'shib o'qilsa endi boshlovchilik holati yo'qku endi u hamza tushib qoladi shuning uchun u hamza tushib ikkala so'zni bir biriga bog'laydi bog'lagani uchun u bog'lovchi hamza deb ataladi misollarda ko'rishimiz mumkin mana masalan summaduhunna summaduhunna mana shu joyda demak o'zak harflar mana bu e, dal ayn harflar undan keyingi harflar asl harflar hisoblanadi endi mana shu ikkala udruhun ud'uhunna so'zini agar biz o'zidan boshlamoqchi bo'lsak biz nima qilamiz uni boshiga hamza keltiramiz udruhunna deb o'qiymiz lekin agar vasl qilsak oldingi so'zga vasl qilsak unda mana vu hamza tushib qoladi o'qilishi tumaduuhunna bo'ladi yozilishi mana bu tarzda yoziladi mana shu hozir agar buni vasl qilib o'qisak xuddi shu mana shu jumlani o'zini vasl qilsak aduuunna deb o'qiymiz lekin agar biz mana e, bu thummani tushirib undan keyingi so'zni o'zidan ibtido qilib o'qiydigan bo'lsak unda uduuunna deb o'qiymiz vaslda esa demak xuddi bu mana vasldagi o'qilishini yozuvdagi ko'rinishi mana bu yozilishi vaslda o'qilishdagi ko'rinishi bu vaqfda ya'ni vaqf qilib ibtido qilsak ibtidoga o'qilishini ko'rinishi bu bu ikkalasi o'qilish uchun lekin mana bu haqiqiy so'zning mushafdagi inodagi yozilib yozilgan holat hisoblanadi yana bir misol bunda endi mana hamza zamma oldi endi ikkinchi misolimizda hamza kasro oladi robbi mana bu joyda asli so'zning o'zagi g'ofa g'oyin faro lekin g'ni o'zidan boshlab bo'lmaydi sukunli harf bilan arab tilida so'z sukunli harf bilan boshlanmaydi albatta harakatli undosh tovush bilan harf bilan boshlanadi ana unda bunga harakat qo'yamiz desak mana shundan boshlab robbig'ufir deb qo'shib ketsak muammo ma yo'q mana bu e, g'oyin shundoq suskuni bilan o'qilaveradi oldingi so'zning unlisi harakati onu, ok, uni uning o'qilishiga yordam beraveradi lekin biz mana e, bu so'zni tushirib mana bu ig'fir so'zining o'zidan g'ifr so'zini o'zidan boshlamoqchi bo'lsak g'ifr deb bo'lmaydi ana shunda uning oldiga hamza keltiriladi hamza albatta u ham quruq o'zi kelmaydi u harakat bilan birga keladi ulik bilan il fir il fir deb o'qiymiz qo'shsak haligi vasldagi holatni yozilishi asli mana bundoq bo'lishi kerak lekin vaqfda vaqf qilib keyingi so'zdan ibtido qilganda o'qilishga o'qilishini ta'minlash uchun alif yoziladi mana bu alif yoziladi yana bir misol mana bunisi hamzaning fatha bilan kelganiga ke misol bisalismu bisalismu bu yerda asl so'z lismu e, lekin mana bundan e, demak biz lamning o'zidan boshlamoqchi bo'lsak oldiga hamza olib kelamiz alismu alismu deb o'qiymiz demak o'qilish vasldagi o'qilish mana bu suratda bo'ladi biisalismu bu yerda mana e'tibor berilsa ikkita hamzai vas vasliya bor va bog'lovchi hamza bor mana bitta bittasi bu ikkita bog'lovchi hamza ikkalasi ham tushib qolsa vaslda ikkalasi ham tushib qoladi bog'lovchi hamzalar tushib qolganda demak aliflar o'z öz o'zidan yo'q sin bevosita lam biisalismu deb o'qiladi bog'lovchi hamza vaslda tushib qolyapti lekin ibtido qilinsa o'qilyapti a demak shuning uchun mana bu belgi qo'yilmaydi ya'ni hamza belgisi qo'yilmaydi bunga bunda alifni o'zi turadi yozuvda alifni o'zi turadi va mana shu alif bog'lovchi hamzaning alifi ekanini ishora ekanining ishorasi sifatida tepasiga mana bu sod harfining bosh qismidan olingan maxsus belgi qo'yiladi bu joyda eng katta muammo shuki mana oldingi misolga yana qaytamiz mana bu joyda hamza o'zi yo'q endi hamzaning harakati ham yo'q agar manaqa bu qat'iy hamzani singari yozilsa harakati bilan bo'lardi endi hamzaning o'zi yo'q harakati ham yo'q quruq alifning o'zi turibdi mana lekin bu e, hamza ibtido qilib hamzani qaytarganimizda qaysi harakat bilan o'qiladi ami imi umi buni qayerdan bilinadi mana shu eng katta biz uchun bir nima e, desa bo'ladi biroz tushunishimizga qiyinchilik tug'diradigan holat lekin buni ham hozir biz o'rganamiz juda qulay e, holatini juda qulay qoidasini bilib olsak bo'ladi ana e demak hamzavasiya o'zi yozilmas ekan uning harakati ham yozilmas ekan ho'p biz ibtido qilganimizda hamzani olib kelamiz hamza, hamza bitta hamza lekin uning harakatini qayerdan bilamiz u a bilanmi i bilanmi u bilanmi qayerdan bilamiz desa mana shuning qoidasini o'rganib olish kerak bo'ladi arab tilida kalimalar so'zlar uch turkumga bo'linadi o'zbek tilida olti turkumga bo'lingani singari arab tilida so'zlar uch turkumga bo'linadi fe'l fe'llar ish harakatning ish harakatni anglatuvchi so'zlar ya'ni zamonga ish harakatga dalolat qilgan so'zlar ular fe'llar bo'ladi ism narsalar va ish harakatlarning nomi narsalarning nomi ashyolarning nomi va qilmoq etmoq urmoqqa o'xshash ish harakatning nomlari uchinchisi harf yuklamalar va ha? mana shu yuklamalarga o'xshagan qo'shimcha o'zi mustaqil ma'no anglatmaydigan so'zlar turkumi hisoblanadi endi bog'lovchi hamza fe'llar bilan kelganda alohida qoidaga ko'ra harakat oladi harakat harf bilan kelganda o'zga ism bilan kelganda o'zgacha lekin buning ham aytaylik e, e, o'rganish muammo joyi yo'q hozir mana biz tanishib chiqamiz inshaalloh endi yani arab tilini bilmagan odam so'zni qur'onni masalan birinchi harf tanib o'qiyotgan odam so'zni mundoq ko'rib turib bu mana masalan mana shu so'zlar qaysi biri harf qaysi biri ism qaysi biri fe'l uni bilmasligi mumkin lekin ozgina arab tilidan xabari bo'lsa yoyinki yani o'qish mobaynida ko'nikma ko'nikma paydo bo'ladi o'qish mobaynida ko'nikma paydo bo'ladiki bu fe'lga o'xshayapti şey bu ismga o'xshayapti şey deb ajratib qolasiz o'z u e, juda unaqa qiyin narsa emas chunki e, fe'llarning tuzilishi like, haligi otlarning tuzilishi farqli bo'ladi u o'qib o'qib o'rganib borganimizda mashqlar meşgular, mashg'ulotlar mobaynida biz ko'zimiz ajratib oladi biz o'rni kelganda aytib aytib o'tib ketamiz shundan ham bilib olamiz inshaalloh ana demak ozgina ko'nikma bilan biz ism fe'l va harflarni ajratib olsak ana ulardan ularni ichidan biz qaysi biriga hamza vasilni kelt kelt keltirganimizda qaysi harakat bilan harakat bilan o'qishimizni darhol mana quyidagi qoidalar bilan bilib olishimiz mumkin bo'ladi bog'lovchi hamza qachon fatha bilan o'qiladi bog'lovchi hamza demak fatha oladi kasra oladi zamma oladi a uchala unlikdan birini oladi qachon fatha bilan keladi birinchi fathadan boshlaymiz faqatgina bir o'rinda fatha bilan o'qiladi tamom tamomasalom u ham bo'lsa al degan hali harf deb aytdikku harf turkumiga kiruvchi al artikli bilan kelgandagina bu fatha bilan o'qiladi al artikli bu aniqlik artikli hisoblanadi ingliz tilidagi vga o'xshash demak bu ism turkumidagi so'zlarga kirib keladida o'sha ismning aniqligiga xizmat qiladi hamzai vasliya hamza, hamza mana bu belgili demak demakm alif bu vasliya alif hamzaning alif hamza, hamza alifi hisoblanadi mana shu belgili mana shu vasliya hamza bog'lovchi hamzaning alifi demak harf turkumidagi so'zlarda faqat bir o'rinda birgina harfda uchraydi u ham bo'lsa lam alif lam alif lam birikmasi al aniqlik birikmasidagina keladi va faqat a bilan o'qiladi fatha bilan o'qiladi demak mana shu bilan biz hamza ham bog'lovchi hamza keladigan harf turkumidan qutuldik ya'ni harf turkumi haqida boshqa gap bo'lmaydi Bu bog'lovchi hamza bilan birga ikkinchisi bog'lovchi hamzaning fatha bilan o'qilishi haqida ham qaytib gaplashmaymiz bo'ldi chunki u faqatgina mana shu al bilan keladi va unda faqatgina fatha bilan o'qiladi mana misollarda o'qishimiz mumkin yozilishi mana mana shunday yoziladi na hamza bor na harakat bor lekin biz aliflam bilan kelgan so'zlar bo'lgani uchun bularni hammasini fatha bilan ham bog'lovchi hamzani keltirib o'qiymiz u yozilishi bu o'qilishi mana bundoq bo'ladi xuddi hamza bord mana shunga e'tibor berishimiz kerak ko'pchilik mana shu hamzani talaffuz qilmaydi masalan al falaqu deydi al falaq al al hozir mendan bexosdan ham hamzachi ketib qolyapti alni o'zini aytsa al falaq desa u hamza yo'q al al, al, -al falaqu a hamza bilan aytilishi kerak al falaqu bu joyda hamza bor al muminuna mana yozilishi bu o'qilishi mana xuddi hamza biz butun hamza bordiqa butun hamza bilan o'qiymiz harakati harakati ham butun bo'ladi al muminuna mana bu so'z qur'onda ko'p keladi al lazi al ladina bu ham demak alflomli so'z hisoblanadi al lazi al lazi o'qilishi mana bundoq bo'ladi demak biz bog'lovchi hamzaning harf bilan va fatha bilan kelish o'rnini o'rganib tugatib bo'ldik mana shu bilan endi biz bog'lovchi hamzaning zamma bilan keladigan o'rinlarini o'rganamiz qachon u zamma bilan keladi bog'lovchi hamza fe'l turkumidagi so'zlarning so'zlardagina u fe'l turkumidagi so'zlardagina yani u zamma bilan keladi va fe'l turkumida u qachon zamma bilan keladi degan e, savolga javob shuki qachonki mana shu felning uchinchi harfining harakati uchinchi harfning harakati zammali bo'lsa shunda mana bu bog'lovchi hamzaga biz zamma keltiramiz mana ko'ring birinchi harf alif keyin ayin keyin ba demak bog'lovchi hamzani bu yoqqa qaytarsak uchinchi harf zambalimi bo'ldi biz buni zamba bilan boshlaymiz ubudu ubudu mana o'qilishi b doq bo'ladi yana bir misol masalan mana qur'onda xuddi shunday yozilgan qur'oni karimda mana bu joyda hamzai biz bu joyda ibtido -ib qilamiz desak demak hamzai vasliga bog'lovchi hamzani qaytaramiz harakatini qandoq qilamiz desa harakatiga uchinchi harfga qaraymiz uhinchi harf zambaliymi bo'ldi uni zammali o'qiymiz ulul eng ko'p uchraydigan fe'llardan mana ko'r bu holatda o'qilishi dihlu bo'ladi lekin unaqa so'z o'qilmaydi unga oldiga hamza keltiramiz hamzaning harakatini qandoq topamiz uchinchi harfga qaraymiz qarasak zammalik bo'ldi u duhulu zamma bilan o'qiymiz oxirgi misolimiz o'qutulu uqutuluyb o'qilishi mana bundoq yozilishi bundoq bo'ladi fe'l borasi fe'l mana shu hozir yuqorida aytganimiz fe'lning uchinchi harfining harakati zammi bo'lsa bog'lovchi hamzaning harakati zammi bo'ladi degan qoidadan faqat beshtagina so'z istisno qur'oni karimda faqat beshta so'zda istisno bor ular qaysilar mana shu so'zlarni yodlab olamiz aslida bu so'zlarning e, kelib chiqish tuzilish morfologiya jihatdan izohi bor lekin uni hozir bizga gap aytganimiz bilan birov tushunmaydi uni murakkab gap lekin biz istisno sifatida o'rganamiz ba'zi bir tajvid kitoblarda shuni qoidasini aytib chiqadi undoq bo'lsa mundoq bo'lsa yosh tushib qolib o'rniga bu kelgan bo'lsa vou tushib qolib qoli bo'n bo'lsa uni tushunish eslab qolish qiyin bor yo'g'i oshuncha o'shancha qoidani aytgandan keyin bor yo'g'i shu ishlaydigan joyi shu beshta so'zda ishlaydi xolos o'sha qoida undan ko'ra biz qulayroq qilib boshlang'ich o'rganuvchilarga qulay bo'lsin uchun biz nima qildik biz osoni mana shu so'zlarning o'zini istisno qilib chiqarib qo'ya qoldik mana shu beshta so'zgina uchinchi harfi bir qaraganda ko'rinishda zammali bo'lsa ham uning bog'lovchi hamzasining harakati kasra bo'ladi u <laughs> bo'lmaydi iqudu bo'ladi demak bu iqudu deb o'qiladi uchinchi harf zamanliku desangiz yo'q bu, bu istisno qilingan beshta harf beshta fe'l borku o'shalardan bittasiku bu deyiladi chunki buning kalimaning asli shaklida uchinchi harfi bu yerda tushib qolgan osh tushib qolganning harakati bu yerda kasra bo'ladi iqodu im du im du im shu im shu mana yozilishi o'qilishi bundoq yozilishi bundoq shu joyda bir qoida bor mana shu so'z e'tibor bersangiz ikkinchi harf hamza turibdi hamza bo'lgani uchun hamza bo'lgani uchun biz buni bog'lovchi hamzani qaytarib shu yerdan ibtido qilib o'qiyotgan okuyay, bo'lganimiz uchun qur'oni karimdagina asosan bu qoida qur'oni karimgagina e tegishli deylik mana bu hamzani biz cho'zib aytamiz ituni ituni deb cho'zib aytamiz bu endi o'zi alohida o'rganiladigan qoidalardan lekin biz hozir bu so'zni noto'g'ri o'qib eslab qolmaylik shuning uchun to'g'risini bilib olsak bo'ldi oldingi so'zga qo'shilsa mana bu hamza o'qiladi tuni deb o'qilganda mana bu nima o'qiladi hamza o'qiladi lekin biz hozir ibtido qilyapmizku itunini o'zidan ibtido qilib o'qiganimizda mana bu bog'lovchi hamza bilan boshlab o'qiganimizda biz mana bu nimani hamzani cho'zib aytamiz ituni cho'ziq i unliga almashtirib aytamiz ituni muhimi buni buning bizga hozir eng kerak jihati mana shu ituni so'zining bog'lovchi hamzasiga biz kasr harakatini beramiz mana shuni bilib olishimiz kerak itu ituni deb ikki uch xil mana shu so'zning ikki uch xil tuslangan shakllari qur'oni karimda keladi ibnu ibnu demak mana shu so'zni ham ba'zi bir boshqa siyg'alardagi tuslangan shakllari ham keladi lekin o'zak mana shu beshta harf beshta fe'l mana shu beshta fe'lning o'zigina istisno boshqa qur'oni karimda bunday fe'l yo'q endi mana shuni bilib oldika demak fatha o'qiladigan joy bu faqatgina harf al al artikli harf bilan kelgan joydagi bog'lovchi hamzaga tegishli xolos o'shagina fatha bilan o'qiladi zamma bilan o'qilishi faqat fe'llarda bo'ladi fe'llarda ham uchinchi harfi zammali bo'lganda bo'ladi bular mustasno tugadi shu bilan bog'lovchi hamzaning fatha va zamma bilan o'qiladigan joylari tugadi bundan boshqa hamma joyda u kasra bilan o'qiladi bo'ldi shu bilan biz bog'lovchi hamza haqida asosiy bilimga ega bo'ldik mana shu qoidani esdan chiqarmasak bo'ldi inshaalloh biz bog'lovchi hamza qayerda kelsa qaysi so'zda kelsa biz bexato o'qiymiz al bilan fatha al bilan kelganda fatha bilan o'qiladi fe'l Fiil, fe'llarda uchinchi harfi zamali bo'lganda zamma bilan o'qiladi shundan boshqa joyda faqat u kasra bilan o'qiladi endi bu yerda sal izohlab qo'ydik biz qandoq qilib o'sha kasra bilan kelganda qaysi so'z qaysi fe'l qaysi so'z turkumiga kirishini bir qator bilib olsak bu ham foydalan holimiz inshaalloh bilimimiz yana ham mustahkamlanishiga asos bo'ladi kasrali bog'lovchi hamza fe'llarda keladi qachon bunda ham fe'lning uchinchi harfiga ko'ra keladi uchinchi harfi fathali yoki kasrali bo'lsa bog'lovchi hamza kasra bilan keladi mana misol izhab iha io istaqomu isbir ikshif idrib mana bular mana shu so'zlarning o'qilishi bu yozilishi endi fe'lga doir hamza e, bog'lovchi hamzaning keladigan demak o'rinlari shu bilan yakun topdi bog'lovchi hamz kasra bilan keladi yana qayerda ish harakat fe'lning nomini anglatgan so'zlarda ham u kasra bilan keladi masalan istig'faru so'zi istig'faru istig'faru istigbarin istikbarin mana bu yozilishi demak bu o'qilishi intiqomi intiqomi fe'llarda keladigan joyni o'rgandik kasala bo'lib ikkinchi kasala bo'lib keladigan joy demak fe'llarning ish harakat nomi bo'ldi uchinchisi esa ism turkumidagi quyidagi so'zlar bu ham faqat mana shu so'zlar shu bir ikki uch to'rt besh olti yettiti shu so'znin bilib olsak bo'ldi mana shu so'zlarda bog'lovchi hamza kasra bilan o'qiladi ular quyidagi so'zlar ismuhu bu o'zi asli ismu kalimasi bu joyda qur'oni karimdan olingan misol bo'lgani uchun hu bilan birga kelgan ismuhu إمرؤون إمرأة إبنة وهم قرآن الكريم من أولين جن سوز بجانو تشن أشبه بوي سخلان بقال جن إبنة إثنين ifnatayni <imle> mana shu so'zlarni esda olib qolamiz shu so'zlar agar oldingi so'zga vasr qilib o'qilsa haligi aytganimizdek muammo yo'q masalan ismiu kalimasi qur'oni karimda masalan kalimaibi kalimati min husmuhl masih deb o'qib ketyapsiz bo'ldi mana u alif tushib qoladi bog'lovchi hamza yo'q muammosiz ketaverasiz lekin siz ismuhu degan kalimadan boshlab o'qimoqchisiz yoinki yani oyatni boshi mana shunaqa bog'lovchi hamza bilan boshlanyapti ekan nima qilamiz desa yuqoridagi qoidalarga ko'ra bog'lovchi hamzani keltirib uning harakatini qo'yib o'qib ketaveramiz bog'lovchi hamza uchun alohida mashq ham bor bu bilan biz mana shu o'rganganlarimizni mustahkamlab olamiz والعصر برب الفلق إشارة قبل ما نغص أخوان ممكن ليلة القدر وامرأته بئس مُوْ وإذ استسقى فمن ابتغى أنا شو سوزان باش سيك مثلا ابتغى دي باش الذي يدع اليتيم منشو yani الذي الذين سوز داره قرآن الكريم ده أين الآية باش ده كيف يشرح ده دمك بولار نيه هم مسنا بس فتحة بلن أخيمس الذي يدع اليتيم وانحر وابن السبيل ايها المؤمنون فوق اثنتين قرئ القرآن والقرآن الحكيم قُرْآنِ الحكيم أنا مهترم أَزْدَرْ شو بلان باغلاو جه حمزة حق ديجي مشغولات مسهم نهاية سيجي يتدي أنا بوجايدا بيتا سوزنا من تاكتلاب o'taman yuqorida ham ishora qilib o'tdik buni men e, doskada ko'rsatib beraman ko'pchilikka qulay bo'ladi inshaalloh bog'lovchi degan so'zning arabcha demak shakli arabcha muqobili mana bundoq vos bo'ladi shuning uchun hozirgi biz o'rgangan hamzani hamzatul vasl ham deyiladi hamzatul hamzatu mana yani bu joyda ham hamzatul vasi belgisi bo'ladi o'zi hamzatul vasli hamzatul vasli ya'ni bog'lovchi hamza degani mana shu joyda sot mana shu e, nimaning sotini sot sad, vaslum so'zining sotini o'zini olib qolsak vasl so'zi ketdi vov ketdi mana lamni oldik nima qoldi sodning bosh qismi qoldi mana shuning o'zini bog'lovchi hamzaga belgi qilib qabul qilingan bog'lovchi alifning ustiga aynan mana shu belgi qo'yiladi demak mana shu belgi bor joyda demak bilamizki bu alif bog'lovchi hamzaning alifi bu joyda bog'lovchi hamza bor agar shu joydan o'qisak yuqoridagi o'rgangan qoidalarimizga ko'ra hamizani qaytarib tiklab harakatini o'rgangan örgen, qoidalarimiz asosida qaytarib belgilab keyin o'qiymiz mana bu joyda mustaqil mashg'ulot uchun ham e'tiboringizga biz e, alohida bir mashqni taqdim qilganmiz mana shuni inshaalloh mustaqil o'qib o'rganib olinadi topshiriqqa kelsak bu safargi bugungi topshiriq shundan iboratki yuqorida biz bir qancha mashqlarni qilib chiqdik mana mustaqil mashg'ulot uchun undan oldingi mashqimiz bor birga o'qiganmiz bu mana mana shu ikkala mashqni ikkala mashqni ko'ramizda o'rganamizda mana shu ikkala mashqdagi bog'lovchi hamzalarning qaysi harakat bilan o'qilishini aniqlab chiqamiz yuqorida o'rgangan qoidamizga ko'ra mana bu so'z fatha bilan bu kasra bilan deb belgilab chiqamiz va qur'oni karimdan ham yana topshiriq beramiz u ham bo'lsa fotiha va zarzala suralaridagi bog'lovchi hamza bog'lovchi hamzali so'zlarni aniqlaymiz ana yani ularning demak hech bo'lmasa adadini daftarga belgilab qo'yilsa va qaysi biri qaysi harakat bilan o'qiladi buni ham aniqlashtirib qo'yilsa maqsadga muvofiq bo'ladi muhtaram azizlar bugungi sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi umid qilamizki inshaalloh hamma aytilgan gaplarni yaxshi tushunib oldingiz va bularni o'qish qiroatga tatbiq qilishga ham ancha muncha ko'nikib oldingiz endi inshaalloh kelgusi darsimizga qadam bossak ham bo'ladi modomiki mustaqil topshiriqlarni bajarib becer olinsa ertagalik sakkizinchi kungi darsimizda biz mad qoidasini o'rganamiz buni ham inshaalloh juda qulay yengil suratini suratda o'rganamiz va ikkinchisi e, tavhim va tarqiq tushunchalari bor mana shu tushunchalarni o'rganib ana unga doir ayrim qoidalarni o'zlashtirib olamiz alloh subhana va taolo bugungi o'rgangan ilmlarimizni o'zi manfaatli mustahkam bo'lishini nasib etsin ertangi kungi darsga ishtiyoq bilan harakat qilib allohning kalomini o'rganishga inshaalloh qadamma qadam yaqinlashib qolyapmiz alloh o'zi hammamizni qadamlarimizni sobit qadam qilsin bugungi e'tiborlaringiz uchun yana bir bor tashakkur aytaman va ertaga ko'rishguncha xayr deb qolaman vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh